Diqqat, tezkor xabar. AQSh urushsiz g'alaba qozondi. Tramp Kubani 100 million dollarga sotib oldi. Tramp Eronda eplolmagan ishini Kubada juda oson yo'l bilan hal qildi. Hech qanday qurolsiz, tanklarsiz, shunchaki sanksiyalar bilan butun boshli mamlakatni tiz cho'ktirdi. Bugun u Kubani bor yo'g'i 100 million dollar evaziga o'ziga og'dirib olmoqda. Oq uy rahbari o'zining eski rejasini mukammal o'ynadi. Avvalgi Kubaga sanksiyalarni shunday qattiq qo'ydiki, bechora davlatning tomorqasida giyoh unmaydigan bo'ldi. Mamlakatning 65% qop-qorong'u zulmatda, chiroqsiz, och-nahor qolib boshi berk ko'chaga kirganda, AQSh kutilmaganda qo'lda pul bilan najot farishtasi bo'lib paydo bo'ldi. Xalqqa 100 million dollarlik gumanitar yordam va bepul internet uzatdi. Chorasi qolmagan chiroqsizlik va ochlikdan charchagan Kuba xalqi esa AQShning bu shirin taklifiga jon deb qo'ndi. Kuba hukumati esa bu holatni xalqqa qarshi qilingan iflos o'yin va genotsid deb baqirmoqda. Biroq balandparvoz gaplar bilan qorin to'ymaydi. Kuba xuddi Venesuela kabi Amerikaga juda oson taslim bo'ldi. Karib dengizida ishini bitirgan Trampning ishtahasi yanada ochildi. Keyingi navbat katta ehtimol bilan muzliklar o'lkasi Grenlandiya bo'ladi. Shu kabi qaynoq yangiliklarni mening sahifamda kuzatib boring.